Assalomu alaykum, aka ukalar. Mana chinni narimiz. Mehmon keldilar Samarqanddan, Umid akamiz. Umid aka, ko'ringchi, mana nar aka. Bir yildan ozgina oshiqroq qushda bu. Bunaqa yoshi katta qush emas. Haqiqiy mana oqbosh, eski zot chinnilardan aka. Fazliddin aka, maqtashga til ojiz. Симметричный deydi, mana kesimlari bu yog'i ham, bu yog'i ham tagigacha shundoq kesilgan. Dumini tagi oq. Chublari mana. Ayb yo'q mana. Ha. Qonuniy talab. To'g'ri окрас mana shida, chinnida oqbosh chinnida aka. Zo'r. Rustam akamni qushlari. Mana bugun ko'rishga keldik. Mana qushlar turibdi. Zo'r aka, ko'z tegmasin. Judayam zo'r. Go'zal qushlar hammasi. Ana, Ko'krak kengligi, korpusi kattaligi. Bosh, cho'p, hamma yog'i kelgan. Zo'r, zo'r. Fazliddin o'rtog'im bilan maslahat qilib, boqamiz demani amallab. Ko'paysin, Rustam aka, ko'paysin. Salomat bo'linglar. Zo'r, gap yo'q.